Boshlovsak bo'ladimi? Marhamat, boshlovchi. Assalomu alaykum. Komissiyadalari bugun joriy yilning 19-noyabr kuni Navoiy viloyat qishloq xo'jaligi boshqarmasining Karmana tuman qishloq xo'jaligi bo'limida bo'sh o'rinlar bo'yicha vakant e'lon bo'lib, shundan Karmana tuman bo'lim boshliq o'rinbosariga jami 20 nafar nomzod ariza topshirgan. Shundan bir nafar nomzod suhbat test boshidan o'tib suhbat boshiga yetib kelgan. Sharipov Jo'rabek Davronovich, ma'lumoti oliy, Toshkent davlat agrar universitetini qishloq xo'jaligi mahsulotini saqlash va dastlabki paytda ishlash texnologiyasi bo'yicha tugallagan. Bugungi kunda Navoiy mahsulotlari aksiyadorlik jamiyatida ishchi bo'lib ishlaydi. Bizda komissiyadorlardan boshliq o'rinbosari Qobil Mutkazov aka va boshliq tekshiruvchilar aka korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha Hamroy vazirligi ham yig'ilishlarda menimizda aytilgan. Boshqaruv sanoat agentligidan Nuriddin Muzaffar aka mutaxassis kuzatuvchi sifatida ishtirok etishyapti. Agar komissiya a'zolaridan qanday e'tiroz bo'lmaydigan bo'lsa, suhbatimizni boshlaymiz. Bo'lmasa birinchi 5 dona rejim savol beriladi. Berilgan javoblarni inobatga olgan holda keyin qo'shimcha 3 tagacha savol berish mumkin. Marhamat. Ko'ryaptimi? O'qib bersinmi? Yo'q. Savollar demak, birinchi O'zbekistonda g'o'zaning qaysi turlari o'stiriladi? O'zbekistonda g'o'zaning asosan ingichka tolali va o'rta tolali turlari o'stiriladi. Endi asli 3 ta tur mavjud: ingichka tola, o'rta tola va qisqa tola turlari mavjud asli. Ikkinchisi, moyli ekinlarga misollar keltiring. Moyli ekinlarga kungaboqar, keyin kunjut, yana soya, pista bodom bu daraxt hisoblanadi. Bu ham shu ekin, lekin o'sha lavma yerlarda ekilsa bo'ladigan moyli ekin turi hisoblanadi. Pista bodom. Uchinchi savol: birinchi sinf urug'lik-chigitning unuvchanligi necha foizli bo'lishi kerak? Birinchi sinf urug'lik-chigitning unuvchanligi 90-95% bo'lishi kerak. Tozaligi, unuvchanligi o'sha 98% dan kam bo'lmasligi kerak. Birinchi sinfga tegishli bo'lsa. To'rtinchi savol: respublikada urug'chilik ishlarini rivojlantirish maqsadida urug'chilik to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi yangi tartibda qonun qachon qabul qilingan? Urug'chilik to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining yangi tartibdagi qonuni 2019-yil 27-avgustda qabul qilingan. Beshinchi savol: tarkibida eng ko'p moy saqlovchi moyli o'simlik bu kungaboqar va makkajo'xori hisoblanadi. Javdar ham moyli, o'sha o'zida moyli tarkibi yuqori bo'lgan o'simlik hisoblanadi. Bo'lgan berilgan savollarga javoblar shu. Boshqa qo'shimcha kiritmaysiz? Yo'q. Yana qo'shimcha savollar bo'lsa marhamat. Makkajo'xori ham moyli ekin. Chunki makkajo'xori moy olinadi. Ozg'ayib bo'ladi. ozg'ay semishga. Sorry, semishga. Kunjut.
Zo'r. Ha. Yo'l bor. Nemisga deysiz. Bakar keyin maktabga borib, maktabga borib, bir so'rab berdi. To'layotgan yo'qmi? Savollarni to'layotgan. Ha, ha, ha. Savollar bo'ldimi? Qo'shimcha savollar bo'lsa, marhamat. Endi mana shu qo'shimcha savol menda yo'q. Mana savollar doirasida qo'shimcha savol bo'ladigan bo'lsa, marhamat, komissiya a'zolarida yana. Bo'lmasa suhbat bosishimizni yakunlaymiz aka. Menda savol o'tyapti, o'sha savolni suhbat ekleydi. Nomzodda e'tiroz yo'qmi savollarga? Hozir ovqat bo'yicha hozir qanday? Oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha yangi tartibdagi qonun bu shu yil qabul qilindi. 2025-yil 3-fevralda. Demak, bu 10-23-sonli qaror. Oziq-ovqat xavfsizligi. Nechta moddadan? 33 ta moddadan bor. Komissiya a'zolariga uzr kechirasizlar, komissiya a'zolari. Mana bu berilgan savollar doirasida aniqlik kiritish maqsadida qo'shimcha savol berishingiz mumkin-da. Endi boshqa savollar o'zgarib ketyapti-da, o savollar. Tushunarli. Bu boshqa qo'shimcha savolga keyin o'zdan boshlaymiz. Qat'iy kabinetiga qaror bo'ldi. Rahmat. Kechirasiz, Yurtafar aka, nima chiqib ketyapti bizda hujjatlar nimasida? Tushunmadim. Nima deysiz? Bizdagi bak ichirim bo'yicha dastur chiqib ketyapti deyman, bazamiz. Endi oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha bir topib qo'yaylikmi? Yani oziq-ovqat hisobi to'g'ridan ketgan. Nimadan bilgan? Oziq-ovqat. Nima? Yaramadi. Yo'q, boshqa chiqmadi. Oziq-ovqat sanoatini rivojlantirish, xavfsizligini ta'minlash. Oziq-ovqat sanoatini rivojlantirish. Marhamat. Keyingi nomzodimiz Qatish tuman qishloq xo'jaligi bo'limi oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga jami 53 nafar nomzod hujjat topshirgan bo'lib, shundan 3 nafar nomzod suhbatdoshga yetib kelgan. Familiyasi Qo'ldoshev Abdulaziz Abdug'aniyevich, ma'lumoti oliy, Samarqand davlat veterinar meditsina chorvachilik va biotexnologiya universitetini hamda Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti Samarqand filialini iqtisodiyot, buxgalterlik va yo'nalishlari bo'yicha tugallagan. Hozirgi kunda ishsiz. Bizda to'g'ri yuk tanlovlashyapti, komissiya a'zolari tanish bo'lsa mumkin. Agar bizdan komissiya a'zolarida e'tiroz bo'lmaydigan bo'lsa, suhbatimizni boshqa qiladi. E'tirozlar yo'qmi? Birinchi 5 ta random savol beriladi. Shu yo'nalish bo'yicha keyin to'ldirishlar ko'rib chiqiladi. Marhamat, boshlaymiz Muzaffar aka. O'qib beraylik. Ko'chirib ekkanmiz, u berib turadi.
Sog'lom, oziq-ovqat faol tashkiloti shug'ullanadi. Shug'ullanadi. Maxsus muassasasi faol tashkiloti shug'ullanadi. Ikkinchi savol. Ikkinchi savol, oziq-ovqat mahsulotlari nima sababdan pasteurizatsiya qilinadi? Oziq-ovqat mahsulotlari oziq-ovqatni qizdirib, uni ichidagi bakteriyalarni o'ldirish, mahsulotni sifatli va uzoq muddatga saqlash uchun pasteurizatsiya qilinadi. Kim kelyapti? Oziq-ovqat balansi nima? Oziq-ovqat balansi bu oziq-ovqat resurslari bilan oziq-ovqat balansi oziq-ovqat resurslari bilan ayrim mahsulotlar shuningdek savoliga kelsak, quritilgan mahsulotlarning tarkibida o'rtacha namlik necha foizni tashkil etadi? Quritilgan mahsulotlarning tarkibidagi o'rtacha namlik bularning turlaridan kelib chiqib 12, 15, 12, 25 foizgacha bo'lishi taklif etiladi. Oziq-ovqat xavfsizligi mamlakat aholisining nimaga erishishini ifodalaydi? Oziq-ovqat xavfsizligi mamlakat aholisining doimiy va sifatli oziq-ovqat bilan ta'minlanishini doimiy oziq-ovqat mahsuloti bilan ta'minlanishini To'ldiradigan nimalar bormi? Savollarda to'ldiradigan yo'q. Bergan javoblarni yana to'ldirasizmi yo'q? Bo'ldi. Bu 5 ta savolga kelib chiqdi. Oziq-ovqat xavfsizligi o'ziga nima? Nima? oziq-ovqat xavfsizligi bu fuqarolarda doimiy oziq-ovqatga bo'lgan talabini bir tekisda ushlab turilishi, doimiy ravishda uzluksiz oziq-ovqat bilan ta'minlanganlik darajasi oziq-ovqat xavfsizligi deyiladi. Bu yerda oziq-ovqatni sifatli, doimiy bir maromda bo'lib turishi oziq-ovqat xavfsizligi. Savol yetarli. Muzaffar aka. Boshqa savollar yo'qmi? Yo'q. Nomzodda savollarga suhbat bosish jarayoniga e'tiroz yo'qmi? Yo'q, e'tirozim yo'q. Bo'lsa, demak, rahmat sizga ishtirokingiz uchun. Rahmat. Shaxsiy kabinetga havola qilaman. Katta rahmat. Murat aka, bormi yana nomzod? Nomzod endi yana shaxsiy kabinetiga xabar yuborishiga qaramasdan ikki nafar nomzodimiz, xodimimiz suhbatga kelmadi. Shu bilan suhbatimizni yakuniga yetdi deb hisoblaymiz. Bo'lmasa, Rahmat hammaga. anaqa protokolga kiritib qo'yasizlarmi? Kelmaganligini. Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Charchadim.